bizlarni sof aqidaga yo'llagan alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin alloh vaabialloh va taolo qur'oni karim oyatlarida musofir bo'lgan kishiga namozlarini qasr qilib to'rt rakatlik farz namozlarini ikki rakat qilib o'qishlikka ruxsat bergan endi shu ruxsat farz namozlarini to'rt rakatini ikki rakat qilib o'qishlikka o'tadi ammo rasululloh alayhisalotu vassalomning sunnatlarida kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarida vorid bo'lgan bizga muakkada sunnat bo'lgan ravotib sunnat namozlarimizni esa bizning demak ixtiyorimiz bizning o'zimizni zimmamizdagi demak majburiyat emas balki ixtiyoriy ibodatlar bo'lganligi uchun bularni safarda o'qishligimiz sunnatligicha qolaveradi sunnatligi soqit bo'lmaydi sahobalardan juda ko'plari safarda yurgan paytlarida demak ravotib namozlarini o'qishganligi rivoyati bor hatto ular aytadilarki biz agar e, ulovimiz yurib turgan bo'lsa tark etardi deyishgan ijadda sayru deb aytishadi ya'ni ulovimiz yurib turgan paytida o'sha sunnat namozlarini o'qimaganimiz bo'lgan ammo o'zlari bemalol bo'lsa sunnat namozlarini ravotib sunnatlarni o'qiganliklarini rivoyatlari kelgan mazhabimizdagi eng mo'tabar fihiy kitoblardan biri buyuk vatandoshimiz imom saraxsiyni al mabsud kitoblarida safar sababli sunnat va nafl namozlari qasr qilinmaydi balki imkoniyati bor odam uni o'qiydi uni ado etadi deb aytilgan badoi sanoi deb ataladigan imom kosoniyni mashhur kitoblarida imom kosonii mashhur badai sanai fi fitartibis sharai deb atalgan kitoblarida bu kitobni alohida ta'kidlab o'tay ushbu kitob musulmon fiqhni tarixida birinchi bo'lib shariat qonunlarini demak fihiy qoidalarni fithiy hukmlarni tartib bilan bayon qilib kitob shaklida keltirgan eng mo'tabar asar hisoblanadi shu vatandoshimiz imom kosoniyni badoiz sanoiy kitoblarida ham sunnat namozlarini safarda tark etilmasligini alohida ta'kidlab kelganliklari bor shuning uchun musofirlikda yurgan safarda yurgan birodarlarimizga tavsiyamiz agar ulovlari yurib turmagan bo'lsa birov tashqarida kutib turmagan bo'lsa bemalolchilik bo'lsa sunnat namozlarini albatta o'qisinlar inshaalloh payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini bajo keltirgan amal qilganlik savobini oladilar inshaallohu taolo